Ey birodarim, nomahram qizlar bilan suhbatlashasan. So'ngra soliha ayol qidirasan. Unutma, sening ikkinchi yarming ham xulqda sen kabi bo'ladi. Gaplashgan qizimga uylanmayman deysanmi? O'ylab ko'r. Sening bo'lajak jufting bilan kimdir shu niyatda gaplashayotgan bo'lishi ham mumkin. Alloh rahim qilgan kimsalar bundan mustasno. Erkaklik bir qizni aldashdan oldin o'z sha'ningni o'ylashingdir. Bir qizga tuzoq qo'yganingda o'z singling yoki opang unga tushib qolishini o'yla. Bir qizni yo'ldan urishdan oldin unutmaki, uning otasi bor. Bir kun sen ham ota bo'lasan. Uning akasi bor. Sening esa singling. U kimgadir zavja bo'ladi. Sen ham kimgadir uylanasan. Uni yo'ldan urma. Hissiyotlari bilan o'ynashma. Sen oddiy deb o'ylagan so'zlar ayollar uchun butun dunyo bo'ladi. Sen bilan ularning hissiyotlari bir xil emas, unutma. Shuni bilginki, seni onang, singling, ayoling va qizing bor. O'z ahlingga rozi bo'lmagan narsangni boshqalarning qizlariga ham rozi bo'lma. Qizlar bilan o'ynashib, otasining belini bukib qo'yma. Sen ham qizning otasi tushgan holatga tushasan. U bunyod qilgan binoni buzsang, bilginki, sening ham bir kun binoing bo'ladi. Uni ham kimdir bir kun buzadi. Boshqalarning qiziga bo'lgan qo'rqinching o'z singling, qizingga bo'lgan qo'rqinchingdek bo'lsin. Shuni unutma.